Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Barchamizga ma'lumki, koronavirus epidemiyasiga qarshi butun dunyo kurashayotgan bir paytda siz u bizdan faqatgina uyda o'tirish, karantin qoidalariga rioya qilish, zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmaslik, zarurat bo'lganda qo'lqoplardan va niqoblardan foydalangan holda chiqish so'ralmoqda. Ishimiz bilan, xizmat safarlarimiz bilan bo'lib oilamizdan, farzandlarimizdan uzoqlashib qolayotgan mehr oqibatlarini, rishtalarni yanada mustahkamlashni ayni damda deb o'ylayman. Mana karantin davrida onlayn darslarimiz, onlayn mashg'ulotlarimiz oila davrasida farzandlarimiz bilan birgalikda juda ham maroqli o'tdi, chiroyli o'tdi. Hozirgi kunda ham o'zimni ijodim bo'yicha onlayn mashg'ulotlarni olib boryapmiz. Ayni vaqtda hozir ayollarimizga va qizlarimizga maslahatim, har kuni ertalab o'zingiz yoqtirgan bitta kuy yoki ashulani olib raqsga tushishingiz yoki badan tarbiya qilishingiz kun davomida sizni pozitiv kayfiyatda yurishingizga yordam beradi. Asosiysi tushkunlikka tushmaslik. Biz siz bilan qalban birgamiz. Endi esa uydagi ijodimdan sizlar uchun bitta raqs taqdim etaman. Yeah.
ya.